Spark mashinasini asitdi, akajonim, tabriklaymiz sizni. Rahmat, rahmat. Hammani ishiga muvaffaqiyat. Boshi yutsin hammasi. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklaymiz yana bir marta. Stomp it till I can't get sick, stomp it till I can't get sick, stomp it till I can't get sick, the steam is on my stomp it till I can't get sick, stomp it till I 2024-yil oktyabr oyidan boshlab o'ynayman. Bu o'yinga o'zi kirishim sababi singlim Farida. Shu o'yinda, aka, mana shuni o'ynang. Bekordan ko'ra shu anavidan bitta-bitta berib tashlab tursangiz, mana shu O'zbekistondan berilayotgan mashinalar, dedi. Milliy shoudan keyin Sherzod Chisnikov qandaydir anavi ko'rib qoldim, bittagina bilet oldim. Shu bitta bilet bilan mana shu Spark sohibi bo'lib o'tiribman. Chaqilinglar, qarsak bo'lsin! Qarsak bo'lsin! Siz ham avtomobil yutib olishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, tez Telegram kanalimizga o'tib oling. Profil shapkasidagi ko'k ссылка orqali. Keyingi mashinalar sizga ham nasib qilsin.